Hukumat qaroriga binoan keyingi o'quv yilidan boshlab umumta'lim fanlaridan bilish darajasini baholashning milliy test tizimi sertifikatiga ega abituriyentga o'zlashtirish foiziga mos ravishda oliy ta'lim muassasasiga qabuldagi test sinovlarida ushbu fandan belgilangan maksimal ballga nisbatan tabaqalashtirilgan ball berish tartibi joriy etiladi. Ma'lumot berilishicha sertifikatlash ona tili va adabiyot hamda matematika fanlari bo'yicha shu yilning 1-dekabrida, kimyo va biologiya fanlari bo'yicha 2021-yil 1-fevralda, fizika, geografiya va tarix fanlari bo'yicha 2022-2024-yillarda joriy etiladi. Mavzuga doir qolgan ma'lumotlar Lobar Mirsoat va lavhasida. Davlat test markazi mutaxassislarining ta'kidlashicha ushbu tizimning asosiy maqsadi xalqaro e'tirof etilgan standartlarga muvofiq fanlarni mukammal o'rganish uchun zamin yaratish hamda abituriyentlar uchun qulayliklar joriy etishdir. Chunki abituriyentlar oliy ta'lim muassasalariga kirish uchun yil davomida tayyorgarlik ko'rib boradilar. Bu tizim esa ularning nafaqat egallagan bilimlarini mustahkamlashga yordam beradi, balki test sinovlaridan ozod etadi. O'quvchilar uchun yaxshi motivatsiya deb o'ylayman buni. Ya'ni yillar davomida shu fanni o'rganib boradi. E'tibori bitta fanga qaratilsa, 3ta fanni birdaniga o'qiganga qaraganda samara ancha yaxshiroq bo'ladi. Yana plus tomoni 3 yilga muddat berilar ekan, bu yana ham imkoniyat beradi. Agar 1 yil o'qishmay qolsa, o'qishga kiramiz. 2 yil, 3 yilga ham imkoniyat yaxshiroq bo'ladi. Foydasi katta, xuddi mana ingliz tiliga o'xshab, qanchadir ma'lum miqdorda oliygohga kirish uchun ancha yoshlarga nima bo'lyapti, yordam bo'lyapti. Umumta'lim fanlaridan bilish darajasini baholashning milliy tizimi bu yoshlarimizning o'qimishli zamonaviy bilimlarga ega bo'lishlarida hamda jahon hamjamiyatiga yanada integratsiyalashishida qo'l keladi. Abituriyentlarimiz faqat yozgi imtihonlarni kutmasdan yil davomida o'z bilimini sinab, sertifikat olishsa, o'sha sertifikatga muvofiq o'sha fandan proporsional ball berish tizimi joriy qilindi. 2020-yil 1-dekabrdan boshlab bosqichma-bosqich tartibda joriy qilinadi. 1-dekabrda ona tili va adabiyoti, ya'ni o'zbek tili va adabiyoti, rus tili va adabiyoti hamda qoraqalpoq tili va adabiyotidan hamda matematika fanlaridan joriy qilinadi. 2021-yil 1-fevraldan boshlab biologiya va kimyo fanlaridan joriy qilinishi belgilangan va keyinchalik 2022-2024 yillar davomida yana qolgan boshqa fanlarimiz fizika, geografiya va tarix fanlaridan joriy qilinishi belgilangan. Ta'kidlanganidek, joriy yilning 1-dekabridan ona tili va adabiyot hamda matematika fanlari bo'yicha sertifikatlash joriy etiladi. Aytaylik, masalan, ona tili bo'yicha, o'zbek tili bo'yicha bilimlari bo'lsa, bu yerda endi grammatikadan qochiladi, grammatik mashqlar bajarishi yoki so'zlarning qaysi turkumga kirishini topishi yoki qanday gap bo'lagi bo'lib kelayotganligi, atamalar ularga kerak bo'lmaydi. Endi ular o'qib tushunishi, tinglab tushunishini qay darajadaligi, matnni qanday yarata oladi, umuman olganda o'zbek tilining barcha imkoniyatlaridan to'g'ri foydalana olishining o'zi kifoya bo'ladi unga. U o'zbekcha fikrlay olish kerak, o'zbekcha yoza olish kerak. Dabdurustdan agar ko'chada birorta odamga mikrofon tutib savol bersangiz, o'zini yo'qotib qo'yadi odamlar. Demak, yangicha o'qitish tizimida shunday bo'lish kerakki, u o'z tilida bemalol fikrini istagan mavzuda ifodalay oladigan bo'lish kerak. Umumta'lim fanlari bo'yicha test topshiriqlari formati, baholash mezonlari, test sinovining o'tkazish muddatlari Davlat test markazi tomonidan belgilanadi va bu haqda talabgorlar rasmiy markaz veb-sayti orqali boxabar qilib boriladi. Tasdiqlangan qaror bo'yicha yil davomida shu har chorakda bir marta o'tkazilishi belgilangan. Test sinovlarida ishtirok etish pulli asosda joriy qilingan, ya'ni bazaviy hisoblash miqdorini 1,5 barobarida abituriyentlarimizdan to'lov to'lash talab qilinadi. Endilikda yoshlar faqat oliy ta'lim muassasasiga kirish yoki diplom uchungina o'qimaydi, balki haqiqiy bilim olib, yillar davomida olgan ko'nikmalarini mustahkamlab boradi.